Akalar, mana Arashan qo'chqor sotuvga. Yoshi nechta, aka? 6. 6 ta tish ekan. 2,5 yosh. Liniyasi qanaqa buni, aka? Liniya 80. 80 liniya ekan. Trivesi ham bir 170, 180 kilo. Bo'yi nechi chiqadi, aka? Metr. 1 metr. 1 metr. Dahshat ekan o'zi. Bu qaysini bolasi? Bu Tundranın balası. Tundrani bolasiga. Buni qancha deyapsiz, aka? 300 ming. 300 ming deyaptilar qirg'iz puliga. Buchi? Bunu 50 ming deyapmiz. 50 ming deyaptilar qirg'iz puliga. Ming so'm pullarni 150 mingdan ko'paytiraverasizlar. 1000 so'm pulini 300 ming so'm deyishyapti qirg'iz puliga. Nomeringizni ayting, aka. 557 menen 557 bilan 707 707 333. 333. WhatsApp bor? WhatsApp ha, shunda. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Kelishasizlar. O'zbekistonga ham dastak qilib berasizmi? Конечно. O'zbekistonga ham chiqarib berar. Tavsiya qilaman, mana shu qo'chqorni olib sog'lar ham qo'ysalar ham zo'r qo'chqor tushadi, xudo xohlasa.